Bir şehirde adamlar nihayet de garip yaşaşır iken. Tapkan pulları nonga yetmez. Suvni ise alıs alıslardan, çeşmelerden alıp gelişerken. Üylerde balaları katar bulup bir joyda uxlar. Bitti körpe hali u tomonga, hali bu tomonga tortilar ekan. Ertadan kechgacha og'ir mehnat qilganliklari uchun bolalar uxlab qolishar, tunda oyoqlarining tomiri tortib dod deb turishar ekan. Ammo chiroq yo'q. Ularga qaraydigan ko'z yo'q. Bolalar maktabga och borib och kelishar ekan. Har kun yupun. Butun bir g'arib mahalla. Ana shu mahallaga yuho ko'z tutdi. Yuhoki oldidan nima chiqsa yalab yulmab ketaverar ekan. U kelib dastlab bir xonadondagi ayollarga, bolalarga qo'l cho'zibdi. Shunda mahalladan bir kishi chiqib faryod chekibdi. Aytibdiki, "Ey erkaklar, chiqing, birgalashib bu yuhoni to'xtataylik. Bo'lmasa ayollaringizni ham bolangizni ham, umringizni ham yeydi." Hech kim quloq solmadi. Eng orqada mahalla qo'mitasining raisi o'tirgan ekan. U aytdi, "Haqqani ko'raylikchi, nima bo'larkin?" Yuho bir zumda birinchi uydagi odamlarni chinqirtirib, chinqirtirib yutib yubordi. Keyin u ikkinchi uyga keldi. Odamlar yana raisga yuzlanibdilar. Ko'raylikchi, tomoshaku, tomosha qilinglar. Qorni to'yib qolar, debdi u. Yuho bir zumda u oiladagilarni ham yeb bitiribdi. Uchinchi oilaga keldi. Odamlar chekinib yana raisga yuzlandilar. Rais, tomoshani qizig'i endi bo'lyapti. Indamaylar qani, debdi. Uchinchi uydan Yuho ayollarni oyog'idan tortib sudrab chiqarib devorga uribdi. Qizlarni qo'llaridan tortib chiqib devorga uribdi. Erkaklarni u uyning devoridan bu uyning devoriga urib mayda mayda qilib köfte qilib yebdi. Mana shunday domni u oxiriga qadar bitirib bordi. Qarasa hech kim qolmadi. Faqat rais qolgan. Yuho bir kekiribdi-da, qorni ancha to'ydi. Endi sen bilan mazza qilamiz. Seni qo'shig'ingni eshitaman, debdi. Ey on hazratlari, men qo'shiq aytishni bilmayman. Yo'q, debdi. Sen aytasan. Mana shu damgacha meni tomosha qilding. Eng ko'p tomosha qilgan sensan. Ana endi men ham seni eng ko'p tomosha qilaman, debdi. Axir men bilmayman kashlar aytishni. Yo'q, o'rgataman. Bitta-bitta barmoqlaringni sindiraman. Sening baqir chaqiring men uchun ashula mumtoz. U mana shunday deb raisni
Şunaqangi qiynoqqa salıbdı ki, avval tırnaqlarını soğurup aldı. Keyin barmaqlarını sindiribdi. Keyin ayaqlarını uzup alıp, şunday kebap qılıp kavuribdi. Keyin navbat yuragiga, ichaklariga yetib boribdi. Oxirida esa kallasini uzup, gözlerini uyup uyup ağız burnunu artırdı. Keyin endi bir dam olay, narigi mahallaga utaman debdi Yuho. Bu bir rivayet. Ama sizge nimalarnidir eslatdi. Agar eslatgan bo'lsa, xulosa chiqarish sizdan azizlar.